Muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda hududda tuzilgan 861 ta uchastka saylov komissiyasi tarkibi ko'rib chiqilib, tasdiqlandi. Viloyatda tashkil qilingan 861 ta uchastka a'zolarini 14 ta tuman va bitta shahardan barchasini bugungi yig'ilish qarori bilan tasdiqlab, markaziy saylov komissiyasiga taqdim etishimiz kerak. Bu borada mana o'zlaringiz har bir tumanga biriktirilgan mas'ullar ishlashdi, ish olib borishdi. Jarayonlarda o'zlaringiz qatnashdingiz. Shu bilan birgalikda tuman shahar kengashlarida ham ishtirok etib, har bir nomzodlarni birinchi navbatda mahallalarda obro' e'tiborga ega bo'lgan, el oldidagi mas'uliyat his qila oladigan, shu bilan birgalikda oldingi saylovlarda qatnashgan hamda fuqarolarning o'z-o'zini boshqarish organlari, jamoat birlashmalari, korxonalar, muassasalar va tashkilotlar tomonidan taklif etilgan nomzodlar, shuningdek, gender tengligiga ham asosiy e'tiborni qaratgan holatda uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlar shakllantirildi. Qisqacha men umumiy holat bo'yicha sizlarning e'tiborlaringizga havola etmoqchiman. Jami 861 ta uchastkamizdan uchastka raisi, rais o'rinbosari, kotib va uchastkaning a'zoligiga nomzodlar tavsiya etildi va bu barcha shahar tuman kengashlarida to'liq tasdig'ini topdi va bizni okrugimizga bu bo'yicha yetarli ma'lumotlar berildi. Uchastka saylov komissiyalarining sifat tarkibiga e'tiborni qaratadigan bo'lsak, asosiy qism 4688 nafar xalq ta'limi vakillari, ya'ni umumiy a'zolikning 48% tashkil etadigan nomzodlar uchastka saylov komissiyasi tarkibiga tavsiya etildi. Barcha komissiya a'zolari tomonidan tavsiya etilgan nomzodlar to'laligicha o'rganib chiqildi va bir ovozdan ma'qullandi. Agar lozim topsalaringiz, qaror loyihasi sizlarga tarqatilgan, ma'qul desalaringiz, birgalikda shu qaror loyihasini tasdiqlab berishlaringizni so'raymiz. Marhamat. Qarshilar, betaraflar yo'q. Rahmat. Bir ovozdan tasdiqlandi. Demak, Surxondaryo viloyat 9-chi okrug komissiyasidan 861 ta uchastka bo'yicha 9663 nafar fuqarolarimiz saylov o'tkazish uchastka komissiyalarining raisi, rais o'rinbosari va a'zoligiga tasdiqlandi. Ma'lumot uchun 861 ta saylov uchastkasida 9663 nafar a'zo faoliyat yuritadi. Ularning 7619 nafari referendum va ilgari saylovlarda ishtirok etgan fuqarolardir. Saylov komissiyalarida ishtirok etayotganlarning 4688 nafari yoki 48% xalq ta'limi xodimlari, 2044 nafari yoki 21% referendum va ilgari saylovlarda qatnashgan faol yoshlar hisoblanadi. Okrug komissiyasi har bir nomzodni o'rganib, tegishli qaror qabul qilindi.